Qiyomat kuni jannat minbarlarida shunday toifa insonlar o'tirar ekanki, payg'ambarlarni havosi kelar ekan. Jannat ahli so'rar ekan, bu jannat minbarida o'tirganlar kim? Siddiqlarmi, payg'ambarlarmi deganda javob bo'lar ekanki, yo'q, bular Alloh uchun bir-biri bilan do'st bo'lgan, ya'ni Alloh uchun bir-birini yaxshi ko'rgan insonlar deb marhamat qilinar ekan. Endi qiyomat kuni tangadek soya topilmagan kun Allohning arshini soyasidan joy oladigan toifa bor. Shulardan bittasi do'st, Alloh uchun do'st bo'lgan insonlar. Boshimizga har xil kunlar keldi. Insonga Alloh baxt bersa, omad bersa, davlat bersa, atrofda shiraga qo'ngan parchaday do'stlar ham ko'payib ketar ekan. Lekin shundoq musibatli kunlar ham bo'ladi. Yigitni baxti soyaga o'tadi. Amal qo'ldan ketadi, davlat qo'ldan ketadi. Oldinga mansab yo'q, oldinga mavqe yo'q, lekin shundoq do'stlarning toifasi borki, amalingiz qiziqtirmaydi, mansabingiz qiziqtirmaydi, davlatingiz qiziqtirmaydi. Borligingizda qandoq do'st bo'lgan bo'lsa, g'aribligingizda ham, yo'qligingizda ham xuddi shundoq do'st. Og'ir paytlarda tashlab ketmasdan yoningizda turgan haqiqiy do'st qiyomat kuni Allohning arshini soyasidan joy oladigan toifalardan bittasi bo'lar ekan.